sizler bugün benden ben bilan o'ynagan futbolchilardan tashkil topgan jamoa tuzib berishimni so'rashdi. O'shaning uchun qo'limdan kelgancha harakat qildim. O'zim bilan o'ynagan futbolchilardan tuzilgan jamoa tuzishga. Lekin bu joyda juda ham ko'p futbolchilar qolib ketishdi. O'ylaymanki, tuzgan terma jamoamdan hamma mamnun bo'ladi va ko'p muxlislarga yoqadi degan umiddaman. Darvozada Andrey Zikan Ukraina terma jamoasining darvozaboni qolganda Spartakda juda ham yaxshi o'yinlar bilan esda qolgan futbolchi bo'laman. Krasnodarda birga o'ynash nasib qilgan. Himoyachilar Zhirkov, Grandquist va Yeshenko. Yeshenko bilan Zhirkov Rossiya terma jamoasida o'ynashadi. Birga Anjeda o'ynaganmiz. Hozirgacha futbolchi faoliyatini davom ettirayotgan va haliyam shu top darajada o'ynayotgan futbolchilardan ikkitasi. Grandquist esa Krasnodarda birga o'ynaganman. Shvetsiya terma jamoasining sardori. O'rtada yarim himoyaga Diarra, yarim himoyada hujumlarni buzib turadigan o'yinchi va hujum boshlash uchun Oskar va Shirokov. Oskar haqida hamma biladi, juda kuchli futbolchiligini. Shirokov bilan Krasnodarda o'ynaganman va bunaqa sovuqqon futbolchi menimcha Rossiya futbolida juda ham kam uchraydigan. O'shaning uchun o'rtaga Diarra, Oskar, Shirokov qo'ydim. O'ndan yarim himoyada Willian, chapdan Hulk. Bu ikki futbolchi haqida hamma muxlislar biladi. Willian haqida agar men bilan o'ynagan eng kuchli 3-ta futbolchi bo'lsa, birinchi o'rinda Willian, chunki juda ham kuchli futbolchi. Hulk borasida ham shu fikrdaman. Hujumga Eto'o va Aleksandr Geynrix. Eto'o futboldan tashqarida ham juda ham kuchli inson va lider hisoblanadi. Anjeda o'ynagan paytlarimiz komanda uchun juda ham ko'p yordam bergan. Uni Barselona, Interda o'ynagan o'yinlarini ko'plab muxlislar juda yaxshi eslashadi. Va Aleksandr Geynrix. Men o'ynagan futbolchilar o'rtasida o'zbek futbolchilarini eng aqlliligi deb bilaman. Chunki juda ham aqlli futbolchi, juda ham kuchli futbolchi. O'shaning uchun hujumda Aleksandr Geynrix bilan Eto'o qo'ydim. Bu jamoani murabbiyi qilib esa Andrey Vyovash bosh qo'ydi. Rahmat, e'tibor uchun.